Bugün ko'plab xorijiy davlatlar energetika sohasida O'zbekistonni investitsion jozibador manzil sifatida tanlamoqda. Mavjud salohiyat va yaqin hamkorlik natijasida esa mamlakatimiz energetika tizimida katta loyihalar bo'y ko'rsatmoqda. Poytaxtimizda barpo etilayotgan shunday quvvatlardan biri haqida muxbirimiz Jahongir Mardonov xabar qiladi. O'zbekiston energetika sohasida ko'plab investitsion loyihalarga qo'l urilmoqda. Shulardan biri Toshkent issiqlik elektr markazida qad ko'tarayotgan har birining quvvati 32 megavatt bo'lgan ikkita gaz turbinasini o'rnatish jarayonlari yakunlandi. Turkiyaning Chalık Energy kompaniyasi bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan bu quvvatda yiliga 515.6 million kilovatt elektr energiyasi va 660.3 ming gigakaloriya issiqlik energiyasi ishlab chiqariladi. Bu loyihani amalga oshirilgandan keyin nafaqat elektr energiya ishlab chiqarish barqarorligi oshadi, balki issiqlik manbayini aholiga yetkazib berish samaradorligi ham oshadi. Kuz-qish mavsumiga kirib kelyapmiz. Aholini sovuq kunlarda uzluksiz issiq manbayini yetkazib berish uchun shu loyihani amalga oshirish tarafdorimiz. Hozir Mitsubishi kompaniyasidan gaz qurilmalari olib kelingan. Kecha kunlarda ikkita generator olib kelindi. Hozirda gaz kompressor olib kelishi mo'ljallanmoqda. Umumiy qiymati qariyb 110 million dollar bo'lgan ushbu loyiha zamonaviy standartlar asosida barpo etilmoqda. E'tibor bering, yuqori tejamkor texnologiyalar evaziga 219 ming kub metr tabiiy gaz iqtisod qilinadi. Qolaversa, atrof muhitga chiqarilayotgan zararlantiruvchi moddalar 5.8 tonnaga kamayishiga erishiladi. Toshkentda 64 megavatt enerji santrali projemiz davom etmoqdadir. Toshkentda 64 megavatlik issiqlik elektr stansiyasini qurish davom etmoqda. Biz bu loyihani amalga oshirishda Turkiya, Hindiston va Xitoy texnologiyalarini olib kelib o'rnatyapmiz. Dizaynni esa Amerika, Yevropa standartlarini O'zbekiston dizayniga uyg'unlashtirdik. Hozir qurilishimizda 400 dan ziyod ishchi mehnat qilmoqda. Bu taxminan 130 ming xonadonni elektr energiya bilan ta'minlaydi. Inshoot qurilishining asosiy bosqichi yakunlandi. Bu loyihani 2024 yil aprel oyida tugatishga reja qilyapmiz. O'zbek qardoshlarimiz bilan hamkorlik kuchaymoqda. Kelgusida ham bunday hamkorlikni davom ettiramiz. Bino jami 3 qavatdan iborat bo'lib, bugungacha uning asosiy va qo'shimcha qismlari to'liq qad rostlagan. Qurilmani boshqarish pulti, dispetcherlik ofisi ta'mirdan chiqarilgan. Ushbu loyihaning ishga tushishi poytaxt aholisining elektr va issiqlik energiyasiga bo'lgan ehtiyoji uchun samarali impuls beradi.